В Бухаре камера наружного наблюдения зафиксировала ДТП, в котором водитель автомобиля «Кобальт» врезался в Трекер-2. От сильного удара Трекер-2 разорвало пополам. К счастью, в результате аварии никто не пострадал. Зеленый bo'lib yurishish, любая taraf зеленый. Hamma jumay. Поворот ronda. Hozir kadaga aqib zadaslarni aytadi ana. По предварительным данным, водитель трекера совершал поворот налево, проезжая перекресток на зеленый сигнал светофора, а водитель «Кобальта» нарушил ПДД, в связи с чем произошло столкновение. На кадрах отчетливо видно, как трекер разделило пополам. Также водитель «Кобальта» и другие лица пообещали решить вопрос с поврежденным автомобилем. Однако на данный момент идет следствие, и судебного процесса еще не было. Правоохранительные органы заявили, что ведется расследование и в ближайшее время дело будет передано в суд. Редакция будет следить за продолжением этой истории. Gapir. Siz gapirasiz. Mashina Trekker. Mashinasi o'zim taxlab beraman. Trekker 80 B SA. A bu shu Qizilda o'tib ana keldim. Qizilda a bu. Kamera bor yoqdagilar. To'g'ri egasi Plashonkamizni o'tib urdilar mani. Mashina ikkiga ajralgan, hamma joyim qoragan, sherigim ham bo'ldi. Sherigim ham bo'ldi. Yangi gapiring siz. Davom. Yangi olgan ekan, men o'zim taxlab beraman mashinasini. 100%. Yangi olib beraman. Mana qo'lim tashlaydi. Yo'q, uni taxlab bo'lmaydi. Bo'ldi, tamom, o'zim olib beraman. Unda mashinani metallum qilaman. Там доставьте. Oladimi? Nima degan u metall? Metalon bo'ladi, yangi olib beradi. Navga davom etadi. Manga Mashina berasiz, yangi olib beradilar. Shunday gaplar. Mashinani olib Hozir aka yoqdagi, shu yoqdagi. Tinch degan. Ha, Qachonligini ayting, qachonligini. Moshina Mashina oldimga o'tadi. Metallon emas, bronikasi. Qachon? Qachon? Tamom. Uzog'i bir hafta. Uzog'i bir hafta. Ha. Уже 40 chiqqandan olib beraman. Ismingiz nima, qayerdan? Ism familiyangizni ayting. Sotib, ikki mashinani sotib, o'rnidan shu o'zingizniki mashina olib beraman. O'zim mashinani sotaman. O'sha avtoavariya bo'yicha, Trekkerni ikki bo'lib ketganlik holati bo'yicha, Trekker Premier mashinasini xuddi o'sha yil, o'sha пробег ligidan olib beraman deb va'da qilib, tushunaymi, to'g'ri tushundimmi? Tushunarli.